Malika Burg'onova. Hozir yaxshi imkoniyat, futbolchilarimizda zarba kerak. Darvozabon to'pni qaytarib qoldi zarbadan keyin. Uzoq masofadan zarba yomon emas tan olish kerak hozir. Shoimova Kamol O'g'loy Ilashova qanotda faollik ko'rsatdi. Burxonova yaxshi uzatma, zarba qani. Zarba va to'p darvoza to'siniga tegyapti. Voy, ikkinchi marta qizlarimiz juda qulay imkoniyat. Bu safar shunchaki to'pni darvozaga yo'llash kerak edi. Umida Zoirova. Bo'sh edi darvoza. Afsuski ozgina. Osiyoda ayni vaqtda O'zbekiston terma jamoasi 8-chi o'rinda. Hozir yigitlarda imkoniyat va mana bu yerda sarosim yuzaga kelishi mumkin edi. Himoyachilar o'rtasida Narbekova xato Shoimovadan va natijada qarang, 1-1 chiqib ketishi mumkin. Hozir hindistonlik futbolchi jay maydonchasiga yaqinlashyapti. Zarba va darvozabon qaytardi. Super save ijro etyapti hozir Laylo Tilovova. Ruxsat bermadi Tamang. Yana bir bor yetkazishga harakat qiladi. Ana qaytarish kerak. Chiziqning ustidan hozir to'p qaytarildi. Faol. Yana xatoga yo'l qo'yishyapti hozir himoyachilarimiz. Ichkariga uzatma va eng to'g'ri yo'l shu edi Narbekova. Ana Shoimova. Voy, gol! Gol! O, super gol! Maftuna Shoimova bilgan ekan, ishonch bilan tepdi. Go'yo